También a eso voy a llenar. Bularda biz sizlarga Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Sizlar bilan aviakassa aviasalon xodimi Jahongir Jo'man. Videomizni oxirigacha ko'ring. Sizlarga Zalota Karunadan qarz hamda telefondan olingan qarz nima uchun zapret yo'q ko'rsatib, bizni aeroportga kelganda qaytarayotgan degan savollaringizga batafsil video davomida javob beraman. Bitta-bitta like bosib, podelitsa qilib, kengroq tarqatishlaringizni so'rab qolamiz. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Sizlar bilan aviakassa aviasalon xodimi Jahongir Jo'man. Mana bugun Sankt-Peterburg-Pulku aeroportidaman. 16 may. Ko'plar savol beryapti Zalota Karunadan telefondan olingan qarzlar bo'yicha hamda zapretimizni ko'rsatmayapti. FMSdan, MVD'dan tekshiryapmiz, zapretimiz ko'rsatmayapti degan akukalarimizga ham bemalol savollaringizga javob berib o'taman. Hurmatli yurtdoshlar, hozirgi kunda Zalota Karunadan qarz olganlarni O'zbekistonga ham telefon qilinyapti. Ya'ni O'zbekiston nomerini ham topib olib, o'shalarga o'shangacha telefon qilyapti Zalotadan. Iloj bo'lsa qarzingizni to'lang. Yillar mobaynida ham baribir qarzingiz to'lanishi kerak bo'ladi, chiqib keladi. Keyin 2019-yilda telefon olgan ekan bir opamiz, o'shani ham shu paytgacha borib kelib yurgan. Mana shu yilga sudga oshirilib, suddan o'tkazmadi. Ya'ni ikkita telefon olgan 27 minglik telefondan. Buni Telegram kanallarimda ham aytib o'tganman. O'shaning uchun telefon olgandan ham ko'payib ketmasdan iloji boricha barib olyapsiz, o'zingiz uchun ishlatyapmiz, ishlatyapsiz. To'lab qo'yishlaringizni so'rab so'raymiz. Chunki deganda telefondan ham qaytarayotgan bo'lyapti. Ko'plar aytishi mumkin, men borib keldim 3 yil 4 yildan beri. Yillar davomida chiqar ekan. Yillar davomida siz kelib qatnab yursangiz, yillar davomida qarzdorligingiz chiqadi. Shuning uchun biz menga yetib kelgan ma'lumotlarga ko'ra sizni to'lab qo'yishingizni so'raymiz. Ya'ni majburiy emas, biz misol uchun aytayapmiz, shunaqa yillar davomida chiqib kelar ekan bu qarzdorlik. Ya'ni 2019-yil olgan qarzdorligi opamizni Farg'ona raisdan qoldirdi. O'sha opamizni qarzdorligi bor ekan, ya'ni ko'payib ketib 150 ming rublgacha qarz bo'lib ketgan ekan. Keyin ko'plar savol beryapti, bizda dedi FMSdan, MVD'dan tekshirgan, hech qanday zapret yo'q, lekin nimadan qayerdan ekanini bilmaymiz deb ko'plar nima qilgan ekan. Men bu savolga birinchi o'rinda javob berib o'taman. Sizni FMSdan tekshirasizmi, MVD'dan tekshirasizmi, qarz nimangiz zapret ko'rsatmaydi agar FSB tomonidan urilgan bo'lsa. Ya'ni ko'plarga hozir FSB tomonidan uriladi, ya'ni 200 rubl, 800 rubldan 10 ming rublgacha qarzdorlik qilinib uriladi FSB. Agar bunday tanishlaringiz bo'lsa advokatga yo'llab, bu qarzdorlikni ochish yo'llari bo'ladi. Ya'ni bu FSB tomonidan qurilgan zapretni. Besrochni ham uradi. FSB tomonidan ozgina qarzdorlik kirgizib qo'yib, o'shaning uchun iloji boricha tekshirayotganda adashmaslikka harakat qiling. FMSdan ham, MVD'dan ham, keyin FSB tomonlardan ham tekshirishlaringizni so'raymiz. O'shaning uchun ko'plar hozir murojaat qilgan bizga qaytib ketayotganlar mana shunaqa bizga murojaat qilgan. Nima uchun bizda hech qayerdan qarzdorlik tekshiryapmiz, bormagan joyimiz qolmadi, qarzimiz chiqmayapti degan akukalarimizga bu tegishli. Yana keyin hozir shov-shuvga sabab bo'lib ketayotgan Shukrullo domla haqida degan qisqacha ma'lumot berib o'taman. Mingdan ziyod nasihatlari bor, mingdan ziyod gaplari bor, masalan nasihat berib o'tgan, shunaqa yaxshilik tomonlarda ko'p nasihatlar bor. Bitta musofirlar haqida bir gapirib qo'ygani uchun hamma har xil ma'noda olib chiqyapti. Ya'ni bu xalq tomoniga, xalqlar uchun emas, ya'ni ayrim blogerlarga unaqa ko'pirtirib yoki boshqa qilib chiqarib yotmaydi. Baribir bizga ko'p ma'ruzalari az qolgan, o'shaning uchun to'g'ri bitta aytgan bo'lsa uzr so'ragan, uzr so'ramadi deb qayta-qayta kommentariyalarni ko'rib chiqdim. Kommentariyalarda har xil gaplar yozilgan ekan. Iloji bo'lsa unaqa gap so'zlarni qilmangizlar, tarqatmangizlar. Aviakassa aviasalon xodimlariga bemalol bog'lanaverasizlar. Zapretni tekshirish, Facebook'dan hamma joydan tekshirish bo'ladigan bo'lsa bemalol murojaat qilasizlar. Biletlar bo'yicha ham bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Zalota Karunadan chiqib ketayotganingizda to'lashga imkoniyatingiz yo'qmi? Iloji boricha bizga ayting, tekshirib beramiz. Agar sudga oshirilmagan bo'lsa bemalol chiqib kelasiz, lekin abzatni to'lab qo'yingizlar, hurmatli yurtdoshlar. Mana aeroport
pulkuva. Men bemalol murojaat qilaverasiz. Har kim biz o'zimiz shu yerda o'zimiz kelib, o'zimiz kuzatib qo'yamiz har bir pasajirlarimizni.